Assalomu alaykum akalar, bo'lyaptimisizlar, nima gaplar? Birinchi bo'lib, xo'p, biz bugun sizlar bilan o'sha ancha bo'ldi. Bugun biz sizlar bilan Granny 2 degan o'yinni o'ynaymiz. Albatta video yoqadi degan umiddaman. Bo'lmasam biz bu jonimizni o'zi bilan o'ynaymiz. Bo'lmasam o'yin boshlab yubordik. O'yin boshlandi. Xo'p do'stlar, ancha bo'ldi bu o'yinni o'ynamaganimizga, lekin bu bugun Xudo xohlasa yutishga harakat qilamiz. Birinchi kun, birinchi soatdan biz o'yinni boshlaymiz. Xo'p, turyapti mana bu Sultamat, обедgacha uxlab turmagan. Xullas, короче, biz o'yinni boshlaymiz. Xo'p, нормальный hamma narsasi, нормальный, нормальный. Hop, bu yoqda uylar уже, hop. Hop. Bu yerda kamerasi bo'ladi. Bu kameradan kuzatib tursa bo'ladi. Nosvoychi aka, nima gap deb, короче. Xo'p, bu taraflarga kirsak, mana shu xona zo'rda, mana shu xona judayam menga mana shu joyda bu jonni shunday qamab turib qarsillatib yuborsak, bu jon o'zini mana shu yerga bir narsa tashlab qarsillab ursa, shunaqa bo'ladi. Xullas, xo'p, bu yoq podval bo'ladi. Podvalda ham ko'p narsalar bo'ladi. Xo'p, bu yoqda kema bor. Kemadan tushib qochsak bo'ladi-yu, lekin bugun biz bilmadim nima nasib qilgan Xudodan yog'i endi bilmadim endi nimadan qochish kerak bo'lsa, shundan qochamiz. Lekin bugun qocholmayman degan umidda o'yinga kirmadim, lekin mayli. Hop, yaxshi. Tezroq kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bizda eng zo'r mobile o'yinlarni dodalari chiqadi, albatta. Shuning uchun like bosib, obuna bo'lib bemalol o'tiraverasizlar. Xo'p, biz buvijon o'zi bilan o'ynagandik shekilli. Xo'p, buvijonim что-то ko'rinmayapti, bu nasib bosgan rasmi. O'zi ko'rinmayapti nimagadir. See you deb yurardi bir paytlari biz davrimizda. O, rasmni nechanchidir qismida endi bu, a? Mayli. Yaxshi. Bu yerda kimdir. Voy onasini emmasin. Aytdim-a, kimdir shu sassiq hid kelyapti deb o'ylagandimda, shu buvijonligi esimga kelmagan. Qarang-a, buvijonim see you deb yurardiz. Endi mayli, tinmagan. Basharang yaxshi. Hop, tepaga chiqamiz. O'zi bu qandaydir muzikalar ham qo'shilib ketdi, bilmayman bu qanaqalar bo'lib ketgan, bilmayman to'g'risi. O, bu yerda suratning yana nechinchidir qismi. U ikkita surat bizda yiqildi. Yig'ildi o'sha. Xo'p. Yana biz Oppa, tirqingiz qursin sizda. Bu hech balo yo'q. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ha, bu narsa kerak bo'lib qoldi. Och, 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 voy, voy. Hoy. Basharang qursin seni, beting qursin. Betga chopar, befarosat. Hop, bu yoqlarda nima bor? O'sha ancha bo'lib ketgan. O'ynaganimizga ham och, ochil mana. Pianino bu yoqda. Bu yoqda pianino, bu yoqda buvijon. Sekinroq yuray, to'xtab tur. Buni tashlab. Voy, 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 voy. Hozir bir narsa qiladi-da shu. Bu yoqqa sekin kerak deyapti. O, bu yoqda kiyman narsasi-yu bu. Olish kerak buni. Want to play hide and seek? Deyapti. O'xshatdimmi, o'xshatdimmi? Hop, yaxshi. Deb yurardi. Biz davrimizda bir paytlari milodiy 25 yil oldin. Hop, hech balo yo'q. Nega men o'yinlarni ko'rsam har doim hech narsa yo'q bo'ladi, ey. Tomog'im. Hop, buvijon. Sassiq. Voy. Sassiq basharang qursin seni. Hop, bu yoqdan tushamiz. Kerak narsalar bo'lib qolar bu yoqda ham. O, bu yoqda shikkallan, cho'kkallatdi bor, o'shanaqa narsa bor ekan. Xullas, bu narsa ham kerak bo'lib qoladi. Bu vertolyotga kerak bo'ladi. Sizlarga yordam berishi amri maholi, bilmayman, lekin yordam berib qoladi. O, ana bu yoqda surat 3-qismi. Oh, o'yinimiz juda shikkallant boshlandi. Уже cho'kkallatdi. Уже запись ketyaptimi? Запись ketyapti. Нормальный bir xil paytda запись ketmay qo'yishi ham mumkin. Shu shikkallant, cho'kkallatdi. Eshitgansizlarmi? Cho'kkallatdi. Shikkallant boshlandi o'yinimiz. Qani ana endi. Oh. See you. Qani sen endi? Sarimashak. Megajin. Ko'ryapsanmi? Avtomat olgandan keyin bu sho'tkanchani, to'ppanchani olgandan keyin bu ko'rinmay qoladi-da bu. Ye. Ye! Qatib bu yoqda chiqyapti. Basharangga seni. O'sha yoqda 2 minut lazgiga o'ynab turing, o'zi odamlarni mazziga o'ynardingiz. Endi lazgiga o'ynab turing qani. Ya, to'g'ri yotsangiz bo'lmaydimi? Beparosat, to'g'ri yotsang o'lasanmi? A? Padaringga la'nat seni. A? Bujon shu yerga bir chakkasida bunday taqab turib, mayli, buzilma, aynamanglar, akalar, aynamanglar. Mayli. Hop. Bizda adashmasam surati nechinchidir qismi bor edi. Keyin shokolad bor edi. O'zi bizda kerak narsalar hammasi topilyapti. Hop, endi bu suratni olib turib, tezroq 3-qavatga olib borib turib tashlab kelsak, bizda yutuq bo'ladi bu. Hop, bu surat bitta oyoq tagiga o'rlashmay o'l. Yaxshi. Endi bizda vaqt qismidan, chunki bizda to'ppancha bor, tappancha. Tappancha bor degan. Mana shu joyda ham tok bor, olasizlar, buni uzib qo'ysanglar, xullas shunaqa bo'ladi. Hop. Xo'p, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ishimiz 5 emas, 6, 6 emas, 7 ketyapti. Xullas kalom, va hokazo 10 ketyapti hozir. Вообще omadli bo'lib ketdi ishimiz. Xo'p, buni olsak. Xo'p, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Нормальный, нормальный. Bu ammamni o'g'lini katta nevarasini qizini bir qarindoshi bo'ladi. O'gay jiyani bo'ladi. Hi, hi, hi. Yaxshi. Buni olib turib, endi biz hozir bu yoqda tappanchani olishga kelamiz. Xo'p, bu yoqda security, mana shu xonani kaliti kerak edi. Mayli-da. Buni bu yoqqa olib tashlasak, buni security bu yoqda edi, adashmasam, bu yoqda ham bir narsa bo'lishi mumkin. Xo'p, o'chamiz. Bu yoqda gasolin, bu ham kerak narsa, o'ta ham kerak narsa bu o'yinxona. O'yna, o'yna kuyov, o'yna, o'yna kuyov. Bitta kerak endi shu tarafi yaxshi-ku bu. Любой paytda xohlagan joylarda o'ynasanglar bo'ladi. Hop. Bizga security key kerak edi. Bu yoqda buvijon tirilmagan bo'lsa, agar nur ustiga nur. Hop. Bu yoqda kelmayaptimi? Qo'rqyapman-da. Kelmay bir payt shunda biting tagida chiqib keladi, odam qo'rqib ketadi. Endi bu kalitni yashab qo'yishimiz kerak. Voy latta. Voy latta. Yashirishda ham maslahatlashadigan mayli. Xo'p. Endi biz bu narsalar, kemani ham bir kemada so'rasak emikan a? Kemaga ham ko'p narsalar chiqyapti o'zi bizga. Hop. Voy, voy, kel. Voy. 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 Basharangga seni, turq tarovatingga seni, kallangga seni. Hozir dan saqlama. Bitta joyga kelib ketasan. Bizda kerak narsa yana. Yaxshi. Shu muzikasi yoqmaydi odamga. Hop, bu nima? Bu atkey, bu atkey, bu kemani narsasi. Kemada sursak ham bo'ladi-yu, lekin biz bugun от души vertolyotdan qochishni niyat qilib qo'yganmiz. Shuning uchun bizga yarashmaydi. Hop, barakat bo'lmasdan sekingina qochib ketsak, tushib olsak bo'larmikan? Ana, Palakat demasang, palakatni o'zi oyog'ing tagiga keladi. Ha, buvijon, bo'yingiz o'sib ketdi-ku. Namuncha bu bo'yingiz o'sib ketdi, bilmadim, lekin menga ham shu bo'y doridan berasiz oxiri. Tezroq, tezroq, chiq, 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 latta. Latta, ke, ke, ke. Ha, basharangga seni. Ha, kallangga. Mayli. O'zi bu 10 yil avval ham shunaqa edi, dovdir bashara. Buvijon bu, bizda buvijon bo'ladi. Xo'p, bu yerda bizda kalitimiz bor edi. Bu adashmasam kemani kaliti edi, lekin mayli, kerak emas, turib turaversin qani. Xo'p, bu yoqda esa kerak narsa bor ekan. Xo'p, ketdimi bu kampirzoda? Podshoh oliylar, oy, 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 latta. Oldinlari bunaqa bo'lmasdi-yu. Oyog'i singan tovuqqa o'xshab bu. Nimaga bunday cho'ziladi-ya? Mayli, mayli, mayli. Voy, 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 voy. Kerak narsalar bu tushsa bor-u, вообще jonim kiradida meni, вообще. Вообще, вообще. Kerak narsalar bu chiqsa, вообще bir xursand bo'lib ketaman-da. Xo'p, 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 xo'p. Voy, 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 latta. Voy, tarakandi jiyani. Voy, voy, hech kim yo'qmi? Hech kim yo'q. Xo'p. Kerak narsalar, yana kerak narsa bor edi. Xo'p, bizga ana surat 3-qismi kerak edi bizga. Mayli, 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 lekin boshimiz omon bo'lsa ko'raveramiz. Xo'p, tepaga chiqamiz. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, buni suratni ham 3-qismini ochsak, endi bu joy, mana bu eshik ochiladi. Boya ochilmagan edi, endi bu eshik ochiladi. Endi bu yoqda biz Avtomat Kalashnikni olib kelishimiz kerak. Endi keyin bu yoq ochiladi, avtomat Kalashnik bilan mana ularni ursak, keyin bu yoq ochiladi. Xullas, va hokazo shunaqa. Nima bu, oyog'i singanlarga o'xshab yuryapti? Cho'loqlarga o'xshab, cho'loq tovuqlarga o'xshab, kasal tovuqlar bo'ladi-yu. Nima lekin o'zi 2-3 marta shu yerdan yiqilganimizga bo'ldimi? Sekin. Hoppa! Latta. Boramiz. Sekin, sekin, sekin. Yaxshi. Yaxshi. Bu narsa ham kerak bo'lib qoladi. Endi buni olib, endi bizga tapanchamiz kerak bo'ladi. Mana sizlarga boshdan tushuntirib turibman. Kim bunaqa tushuntiradi? Qaysi youtuber? Qaysi youtuberning videosida ko'rgansizlar shuni? Mayli, Grannyni ko'rgan bo'lsalar kerak. Ko'rganlar души, ko'rmaganlar o'zi biladi. Hop. Hoppa. Nima kirib ketdi bu? Lallagan bu. Hop, bu yoqda nimalar bor? Hop, bu yoqda kerak narsalar, shunaqa narsalar bor ekan. Hop, birinchi o'rin bizga nima kerak? Birinchi o'rinda bizga avtomat Kalashnik avtomati kerak bo'ladi. Ya'ni usiz bizda anaqamiz bo'lmaydi. Bu nima? Hamma joyga yiqilaveradi bu, ha? Oyog'i cho'loq bo'lganmi, kasal bo'lganmi bu? Voy, voy, voy. Voy, voy! Voy, bujon! Voy, palakat bir asradi, o'zi Xudoyim bir o'zi asradi. Voy, voy, latta. Basharangga seni tirq tarvatingga. Yiqili. Hop, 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 bizga avtomat kerak hozir. Avtomat top. Avtomat top. Ke. Ha, zo'ri bormi? Bir ikki mana shu yerda o'ynab turing. Ujon, men hozir kelaman-da, mana shu narsani shunday kerak edi bizga. Hop, undan oldin bizga nima kerak edi? Undan oldin uni yana bittasi bu yoqdamidi? Hoppa, qayerda edi ya? Ha, pastda edi, pastda, pastda. Ha. Voy, latta, esimdan chiqib ketgan qayda. Hop, pastga. Hoppa. Shu bu ham yangilanib ketdimi deyman, yo bo'lmasam bizda personajimiz latta bashara bo'lib qoldi, yo bo'lmasam bu o'yin yangilanib ketdi. Eski versiyalari yaxshi edi. O, safe key. Bu safe keydan nima chiqar ekan, a? Safe key. Safe kaliti degani bu seyfda bu pul bor deb o'ylamanglar. Bu lattalar, loylar hech qachon bu pul yashirmaydi bu seyfga. O'lsa ham, bu nima? Bu nima edi bu? Kut, a. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bizga bir ikkita narsalar kerak. O, bu helikopter bir balo battari. Heli bir balo xullas. Xullas shunaqa, do'stlar. Xo'p. Bizga bu kerak emas. Hop. Hoppa, bu bizga avtomatimiz kerak hozirchalik. Avtomat katta yordam tegadi. Biz endi buni 3-qavatga olib chiqsak, endi kerakli narsalar shu 3-qavatda hammasi shu yoqda. Hop, bizga benzin ham kerak bo'ladi. Hop, to'xtanglar, to'xtanglar. Bo'ladi, tepaga chiqib turib, buni bu yoqqa tashlab tursak, pastga tushsak, keyin o'zimiz. Hoppa, latta! Lallaygan! Yuray, tez-tez o'rsalamasdan. To'ygan qo'zim deydimi? To'ygan qo'ziga o'xshab asta yuradi-da bu loy. Hop, bu yoqda bizniki narsa, bu yo'qda bizni o'ynaydi. Ha, o'yna, ha, o'yna kuyov, o'yna. Bugun to'yingda o'yna. Janonima deb mani qo'shiq aytardim men. Hozir Luyan kelib qolsa, lekin basharamizga soladi, lekin aylantirib o'ynamoqchiga o'ynatadi. Bu yoqda mana kamerasi bor. Bu buni kamerasi. Bu birinchi kamera. Bu yoqda endi bu bu yoqda kamera, mana ko'rib turishinglar mumkin. Bu yoqda hech kim yo'q. Hop, bu yoqda ham buvijonning o'zi yo'q. Buvijon bu yerda nos chakib olib, o'tirib, mazza qilib bizni tomosha qiladi. Xuddi мошенник bu. Hop. Hop. Yaxshi. Tepaga chiqamiz. Endi bu narsani bu yoqqa qo'yib qo'ysak. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Hop. Adashmasam hali biz o'lganimiz yo'q. Hop, bu narsa bilan biz mana shu narsalarni poylashimiz kerak bo'ladi. Hop, birinchisi demak bizda tayyor. Bu Weapon key, o! Weapon key chiqdi, bu avtomat, lekin bizga kerak emas endi, mayli. Hop. Hop. Hop, ana. Yaxshi. Omadliman-da men shunaqa. Hop. Hop. Hop, ana bizda uchinchisi ham tayyor. Ana endi. Bu yoq ochiladi. Endi bu yoqda tuzoq bor. Bizda bu loylar latta deb bizni aldagan o'zlaricha. Mana bunday qilsalaring, mana bunday qilib turib, mana bunday qilib turib, bunday tashlasalaring tushib ketadi, ko'ryapsizlarmi? Loyda ular. O'zlaricha latta deb o'ylaydi bizda. Lekin biz bilamiz, bular bizni лох deb o'ylaydi. Mana shunday qilgan paytimda tushib ketishi mumkin-da, men лох deb o'ylaydi-da bular. Keyin bu narsani bu yoqqa qo'ysak, bunaqa tushmaydi, tushunyapsizlarmi? Tushmaydi. Xo'p, endi xo'p, biz buni qo'ysak, keyin ustida mana bunaqa shataloq otib sakrasalaring, to'ylar muborak o'ynasalaring ham hech narsa qilmaydi. Xo'p, biz sakrab ham bo'ldik. Endi bizga keyingi kerakli narsalar, xo'p. Bu yoqda a o a oy, granata, bu granata. Granatani nima qilsak bo'lardi ya buni? To'xta. A, bo'ldi, bo'ldi, bu granatani tashlab yuboribman. O'zim tashladimmi deyman mana. Xo'p. Bu jonda hozir bir narsa qilamiz. Bu vertolyot to'xtab turdi. Xo'p. Okey. Nima qilsak bo'ladi? Ha, mana bu vertolyot narsalari. Bu jon bu yoqda bormikan a? Kelsin, как раз eshitsin, ko'rsin bizni nima qilayotganimizni. Keling, buvijon. Qayerdasiz? 10 ta bo'yingni chaqir, menda qo'limda granata bor. Granata bilan uxlataman. Buvijon, qanisiz? Keling, buvi. Bu qarang-da. Voy latta. Juda buvini kam ko'rdik, bizni urmadi ham, boshqa narsa ham qilmadi. Juda o'yin yo ishkal bo'ldi, yo meni ko'zim yaxshi ko'rmayapti. Buvini juda ana, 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 ana. O'yin qani bitta. Ya, voy, voy, o'lmadi-yu. Voy, voy, latta, voy, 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 o'laman hozir. Voy, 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 voy. Voy, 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 voy. Chiq, chiq, chiq. Chiq. Voy! Voy! Voy latta! Voy latta! Voy kallam. Voy. Aytdim-a, men sizlarga aytdim-a, shu palakatni boshlamaylik desam, yo'q, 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 zo'r bo'ladi, zo'r bo'ladi dedilar. Aytdim men sizlarga. Shu palakatda jim o'tiringlar. Shu palakat dedim. Sizlar yo'q, yo'q, bosing, bosing, bosing dedilar. O'zlaringda ayb. Xo'p, tepaga chiqamiz. Ana so'tak. Qani endi? O'zidan g'o'zakonni yoqolib keladi hozir. Juda oldingi versiyalarda muzika degan narsasi bo'lmasdi. Hozir yangi muzikalar qo'shilib ketibdi, bilmayman, lekin hop, tepaga chiqamiz. Lattaga o'xshab nimaga u yoqqa bu yoqqa tashlab yuryapti? Aqa bu yoqqa tashlab yuryapti, yurgan paytda qaranglar. Yurishini qaranglar. Bu yoqdan bu yoqdan tashlab yuryapti. Mayli, endi boshga tushganini ko'z ko'radi, ko'zga tushganini Granny ko'radi. Gapni ham o'ltirib yubordim. Bu bizda bobomdan qolgan vertolyot. Qanday ishlar? Mani tushundingmi? Xo'p, bu yerda endi bu biz benzin quysak bo'ladi. Amerikagacha uyalmasdan, niyatmasdan quyavering qani. Biz hali olis-olis yurtlarga ketishimiz kerak. Amerikaga borishimiz kerak. Hop, I see you deyapti momojonim. Hop, bu vertolyot ichiga kirsalaring, bunday qilsalaring yurmaydi, chunki bu yerda qanoti singan, bu kishimni qanotlari singan. Bilmayman, lekin bu qanotini qandaydir bitta skoch yordamida butlab qo'ysalar bo'ladi, lekin bu skochda ham bilmayman, lekin bittagina skoch yordamida butun boshli bu vertolyotni anaqasini qilib tashlaymiz. Xo'p. Xo'p, endi minib turib bitta zavod qilib helikopter. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bizga helikopter key degan narsa kerak deyapti. Bu narsani qayerdan topib beraman men bunga? Helikopter key bizga kerak. Xo'p, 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 xo'p. Helikopter key shu yerda emasmidi? Ha, bu yoqdan chiqarmidi? Qayerda edi ya? Qayerda edi ekan? Helikopter keylaring. Баг bo'lyapti-yu. Что-то это баг. Это жесткий баг deydi. Hop. Bu helikopter key mana shu yerda ham bo'lardi odatda bir xil paytlari. Hop, bu yoqda o ana, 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 men nima dedim? Men nima dedim? Helikopter key bo'ladi desam, yo'q, yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi dedilar. Mana helikopter key. Qancha helikopter kerak? Mana, hop, tepaga chiqib turib, endi bitta zavod qilib yuborsak, menimcha vertolyot tushamiz. Yursa kerak, to'choq. Xo'p, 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 xo'p. Buni deb borib turib, endi ana men nima dedim sizlarga? 15 minutga bormasdan yorib tashladik o'yinni. He, he, he. Hozir qarab turinglar. Bu vertolyot zavod bo'lyapti. Orqa tarafi bu. Hozir mana yerda shilib ketgancha, bitta qaragancha ana bobo he. Dovdirama, ana, ana, ana. Battar bo'ling a. O'zingiz battar bo'ling a, buvijon. Давай gaplashamiz. Keyin safar kelaman qaytib. He, he, he. Yorib tashladik. The end. Yorib tashladingiz o'yinni, брат im, deyapti. Конечно, yoraman men. Axir master o'zi bu. Xo'p do'stlar, bugungi va ko'rsatgan o'yinimiz sizlardan shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, Master kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz qaytdik, tanimaganlar bo'lsa, taniganlar bo'lsa, o'zi biladi. Xo'p. Короче, так, o'yin tugadi shu joyda. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin. Rahmat, do'stlar.